Qo'yamiz. Ha? Mana bu burchakni пылесос o'rniga. Eshik qo'yib turaman. Uyda o'zimman. Bilasizlar, Oyjon больница dalar. Hozir man bu yoqlarni yana yig'ib qo'ydim. Kecha rosa mehmonlar kelgan, botlar. Anaqa edi. Mehmon kutganmiz, xullas. Anta narsalarim, hozir choy ichdim. Endi narsalarimni olib qo'yishim kerak. И manchi, bilasizlarmi, hovliga man bu yoqqa chiqdim-da. Hozir u anavi eshik turibdi-ku. Mana shu yerda nima borligiga qiziqyapman. Man hali uylanichi, to'g'risi, aylanib ko'rmaganman. Bu yerda bilaman nima borligini. Mana bu pasam склад, bu yerda ham bilaman. Tepada ayvon bor.